Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz, bizni qo'llab-quvvatlayotganlaringiz uchun rahmat. Sizlarga bugun ko'rsatadigan uy chizmamiz erkin shakldagi, ya'ni yonidan uzun mehmonxonasi ham bor yoki garaj sifatida foydalansangiz bo'ladigan uy, ajoyib uy chizmasi. Xullas, eniga 1 metr, ya'ni 15 metr. Uzr. Bo'yiga esa uzunligi hovli tomonga uzunligi 21 metr 76 santimetrdan iborat ajoyib erkerli uy ko'rsatamiz sizlarga. Ko'rib turganlaringdek erker ikki tomoni bu 165-inchi uy chizmasi. Ikki tomoni erker, bir tomoni oshxona sifatida foydalansangiz bo'ladi, ikkinchi tomoni mehmonxona sifatida foydalansangiz ham bo'ladi do'stlar. Hammom, xona, sanuzel va bu yerdan sizlar ko'rganlaringda hammom xona sanuzel joylashgan do'stlar. Ajoyib. Mana bu yerda katta xona mehmonxona sifatida foydalansangiz bo'ladi. Xohlasangiz garaj sifatida yarmidan yopib foydalansangiz ham bo'ladi do'stlar. Shunda ajoyib uy chizmasi bu 3D varianti fundamentini ko'rinishi, qalig'ish, eshik romlarini joylashtirganimiz yo'q. Xudo xohlasa bizni kuzatishda davom etib tursalaring, eshik romlarini joylashtiruvlarini ham hammasini ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Xuddi shuni o'zgacha ko'rinishi fundamentimizni eni ya'ni 40 santimetrdan peregal o'rtalari 30 santimetrdan har biri ko'rib turganlar har biriga belgilab qo'yganmiz 40 santimetrdan 30 santimetrdan peregal o'rtalar mana 30 santimetrdan 30 santimetrdan peregal o'rtalar bo'yiga esa biz 70 mo'ljallaganmiz mijozimiz talabiga binoan agar siz imkoniyatingizdan kelib chiqib 40 60, 70, 81 metrgacha bemalol ko'tarsangiz ham bo'ladi bo'yini. Mana shunday ajoyib uy chizmasi. Albatta bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa ajoyib ajoyib uy chizmalarini ham ko'rsatamiz. Bu uy chizmani ham bitta holatini ham ko'rsatamiz sizlarga. Murojaat uchun agar sizlarga uy chizmasi kerak bo'lsa, murojaat uchun bemalol mana shu Telegram listkaga yozsalaring, albatta biz sizlarga aloqaga chiqamiz. Siz ko'nglingizdagi uy chizmalarni bizga tashlab bersangiz, biz ajoyib qilib mana shunday chiroyli qilib chizib, o'lchamlarini ko'rsatib, chiroyli qilib chizib beramiz. Ustalarimiz tushunarli qilib. Mana shunday ajoyib uy chizma bizni kuzatishda davom etinglar va uzoqlashmanglar. Xolsa yaqin kunlarda yana yangi videomizni qo'yamiz do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.